Nega keng dunyoni to'rga yo'yasiz? Noshukrlik qilib qalbni o'yasiz. Aytingchi, siz pulga qachon to'yasiz? Shukr qilishni ham o'rganing endi. Qo'shnining devori bir paxsa baland bo'lib qolsa, ko'zga to'ladi nafrat. Qalbingiz egallab olibdi hasad. Havas qilishni ham o'rganing endi. Nihol yo g'unchaga berasiz ozor, ikkisini ham buyuk orzulari bor. E'tibor bermaysiz, yig'laydi zor zor. Mehr berishni ham o'rganing endi. Birovni ko'rsatib qo'lning uchida, ko'pishga qodirsiz pulning kuchida. Shayton hiylasi odam ichida. Qadru qimmatni ham o'rganing endi. Ramz balki biroz telbaroq, o'zingizni undan tutmang siz yiroq. Ko'ngil uchun faqat ozgina, ozroq. Do'stim, do'stlikni ham o'rganing endi. Hammaga emasdir bu savollarim, javobsiz qolmasin ilk muhabbatim. Mening bu oshiqlik talabim, haqqim. Sevgilim, sevishni o'rganing endi.